Başınızda təşviş gəlsə, kimdən yardım soruyorsunuz? Hiç kimdən soramıyorum. Allah vaxtı yavrum. Ata-anam yok. Mənim şu, birinci bölüm şey Allah'tan sorab. Ki ata-anamdan, özümge yakın bölgen insanlardan. Avvalo Allah'dan yardım soruyorum. Ondan sonra şu, yakınlarım, ata-anam. Özümden, kattalardan yardım soruyorum. Birinci növbət ata-anamdan. Yani ben ata en yakın insanıyız. Allah'ta. Allah o sebepçisini yukarıdı da. Təşviş keçə özü əvvələn var, üydəkilə yardım verirsən. Əgər indi başqa mamada bəsi, pul məsələsi, başqa nərsə bəsi, yaxın dostlarımdan. Birinci o, şu ata-anamdan. Ha, yenə çə? Şu qarınlaş, əkəm, mükəm. Ben dələdən yardım kütüm idi qəmə qəmə. Fəqət Allah'tan soruyum. Üydəkilə də. Ortaladı. Pul. Yo, ata-anamdan Allah'tan soruyum mən. Dua qılaman. Başka təşviş düşkəndə fəqat yaratkəndən soruş kirəyə böldü. Ondan başqası xalqı veriş xeyin. Əgər Xuday Allah qəməsi, min zor məndə yəni xalqı verə olmaydı. Başka təşviş düşkəndə köprü salavat etdiyin dilədi. Ki, səbir biliş kirəyə, səbir toqay, vaxt ilədi, anayşı təşviş ütkü tədi. Allah təşviş verdi, ki, də əlbəttə əcəni beləs yaxşıdır bölədi. Başımın təşvişsi birinci olub Allah'a müraciət qılamızdır. Müdəqilədən qorub dostlaya yana qısa o görəyəm ənimcə. Çünki dostlaya yaqırra olubdur. Qarımdaşdan qorub, qondaşdan qorub dostlaya ruhi mədədə beləcəndə uçulub olubdur. Misal üçün, qılıq yardım olsun, pülləyə yardım olsun, məzidə bölməz ki, mümkün pül. Şimdə ortalardan, başqa ağaynılardan, yox ki, qarımdaşlardan. Çüşküllüyü bozu, torsun etdə, ama hüküm gəzər etməyər çüşküllüyün, mədərdə sıxılsam. Lütfə dua qıyan, yaxşıla. Fəqat Xudadan soruyumuz. Yaqınlarımız, ata-anamız var. Fəqat Allahdan, bir ata-anadan, bir turmuş ortağımdan. Assalamu alaikum və rahmatullahi və barakatuh. Aziz dostlar, bugünkü soralgan bu savolga ko'plab vatandaşlarımız nəhayətdə doğru və aqlana cavab verganlar. Öz navbatida bu savolga şər'i nuqtayi nazardan bir cavab verib o'tmoqchimiz. Yordam so'rashlik turlicha bo'ladi azizlar. Siz so'rayotgan yordamingiz bir necha turlarga bo'linadi. Bularni birinchisi va eng ulug'i va eng asosiy yordam bobida birinchi bo'lib aqlimizga keladigani bu Allohdan yordam so'rashligimiz. Allohdan har qanaqa ishlarimizda, katta bo'lsin, kichik bo'lsin, og'ir yengilligiga qaramasdan har qanaqa ishimizda birinchi aqlimizga kelish kerak bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhu aytganlari kabi hattoki oyoq kiyimimi ipi uzilib ketsa ham shuni olishlikda yoki bog'lashlikda Allohdan yordam so'rayman deganlariga o'xshab birinchi navbatda Robbimizdan albatta yordam so'raymiz. Faqat Allohdan so'raladigan yordamda shunday bir xususiyat bor. Yordam so'rayotgan mahalingizda Alloh taolodan so'ralgan yordam albatta keladi. Alloh taologa yalinib, yolvorib yordam so'raladi. Alloh taoloning qarshisida naqadar ojizligimizni his etgan holimizda yordam so'raladi. Va shu kabi sifatlar, xislatlar sizda bo'lish kerak Allohdan yordam so'ragan mahalingizda. Boshqa turli yordamlar bor. Masalan, siz so'rayotgan yordamingiz halol ishda biror birodaringizdan tirik albatta qo'lidan keladigan kishilardan so'rayotgan bo'lsangiz, albatta bu yordam so'rashligingiz ham joiz. Siz so'rayotgan kishingiz sizga yordam berishliklari ham joiz bo'ladi. Lekin siz so'rayotgan yordam, Alloh saqlasin, yoki sizdan bir kishi bir yordam so'rayapti, lekin harom ishda, bir o'g'irlikda, birovni o'ldirishlikda va yoki boshqa shunga o'xshagan bir muharram bo'lgan, harom bo'lgan ishda yordam so'rayotgan bo'lsa, bu so'ralayotgan yordam ham mumkin emas, u so'ralgan yordamni berishlik ham mumkin bo'lmay qoladi. Agar so'ralayotgan yordam muboh ishlardan bo'lsa, yordam bersangiz ham, bermasangiz ham bo'laveradigan holatlardan bo'lsa, albatta bu holatda so'rovchi ham, so'raluvchi ham ixtiyori o'zida bo'ladi azizlar. Yordam turlarini shundaylari borki, bu yordamlarni so'rashlik shirk bo'ladi. Alloh taologa shirik qilishlik bo'ladi. Masalan, qabrlardan o'lib ketgan
o'tib ketgan ajdodlardan, aziz avliyolardan va yoki boshqa kimlardir toshlardan, daraxtlardan so'raganlari kabi ularni oldiga borib olib, qo'lingizni ochib olib, undoq bo'lsin, bundoq bo'lsin, farzand bergin, shifo bergin, dunyo bergin, mol bergin degan kabi so'rashlar bu azizlar shirkni ayni bo'ladi. Alloh taolo qaytargan eng buyuk gunoh mana shu bo'ladi. Alloh saqlasin. Demak, yordam so'rayotgan odamni holati, so'ralayotgan yordamni shakli va holati bir-biridan farq qilar ekan, aynan so'raluvchining holatiga qarab farq qilgani kabi. Faqat va faqat Allohdan so'raladigan narsalar bor ekan. Tirik insonlar qo'llaridan keladigan yordamlarni so'rashlik bor ekan, buni joiz dedik. Lekin qo'limizdan kelmaydigan, faqatgina Allohdan so'raladigan narsalarni tiriklardan ham hattoki so'rashligimiz joiz emas ekanligini bilib oldik. O'liklardan esa qabrlardan va shu shaklda toshlardan, daraxtlardan so'raladigan har qanday so'rov, har qanday yordam azizlar bu gunohi kabira, gunohi azim, shirkul akbar bo'lar ekan. Alloh taolo o'zi hammalarimizga yor bo'lsin, madadkor bo'lsin, mushkullarimizni o'zi oson qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah." Siz uchun foydali bo'lgan narsalarga haris bo'ling, astoydil bo'ling. Wasta'in billah va Robbingizdan yordam so'rang. Va la ta'jaz, aslo va aslo ojizlik ko'rsatmang, ojizlikka yengilmang deb Rasululloh marhamat qildilar. Demak azizlar, Alloh barchamizga yor bo'lsin, madadkor bo'lsin.